Jahon chempionati rostman mana bugun boshlanadi. Qahvachilar yurti Joga Bonitasi bilan mashhur, ajoyib futboli bilan rom qila oladigan Braziliya bugun o'z yurishini Marokashga qarshi o'yin bilan boshlaydi. Va bo'lib ham Braziliya tarkibida 3 nafar Manchester United futbolchisi bor. Endi Ederson ham deyarli Manchester United futbolchisi. Faqat rasmiy e'lon qilgan. Casemiro ham 30-iyunga qadar Manchester United futbolchisi hisoblanadi va Kunya. Insight'ga ko'ra, Kunyani asosiy tarkibda deb yozishmoqda va agar shunaqa bo'lsa, Kunya bilan Casemironi bugun yoki ertaga deymiz ham asosiy tarkibda ko'rishimiz mumkin. Marokash tarkibida ham Manchester United futbolchisi bor, Musayir Mazraoui asosiy tarkibda tushishi ham mumkin, lekin oxirgi ma'lumotlarga ko'ra unda kichik jarohat bor deb yozishmoqda. Balki asosiy tarkibda, balki zaxiradan, balki umuman tushmasligi ham mumkin. Kuzatamiz. Yaxshi o'yin bo'ladi. O'tgan jahon chempionati kashfiyotlariga qarshi men o'ylashim bo'yicha har jahon chempionatida favoritlar qatorida turadigan terma jamoa Braziliya. O'yinni vaqti na uyoqli emas, na buyoqli emas. Ertaga dam olish kuninglar bo'lsa, bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Soat 3 da ekan. Televizorda yoki telefon orqali ko'rish iloji bo'lmaganlar silka tashlab qo'yamiz, havola, ya'ni bemalol kirib ko'rishingiz mumkin. Uni Telegram kanalimizdan topasizlar. Telegram kanaliga Instagram opsiyaniyamizdan o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar, jonli efirga havola o'yinga yaqin tashlab qo'yamiz. Qiziqarli va yaxshi o'yin bo'ladi degan umiddamiz. Kimga muxlislik qilishimni menimcha tushundinglar. Ular shunaqa gap. Joga Bonita, Braziliya har doim simpatiyam bor bo'lgan terma jamoa. Lekin bilasizlar, Portugaliya chempion bo'lishini xohlayman, faqat bu haqda keyinroq.